Sotib kiramiz to'g'ri. Qo'y, olyapti shekilli. Oladi. Bos. Mana. 1 2 3 1 1 1 2 3 1. Bir deyaverma, shu bir degansa birimiz ikki bo'lmayapti. 1,5 ming, 2 ming, 1,5 ming, 2 ming. Kulib. Aziz yurtdoshlar, 2016-yil 26-iyun kuni Sankt Peterburg shahrida bo'lib o'tayotgan katta gala konsertimizga barchanglarni taklif etib qolamiz. Konsert dasturimiz 17:00 da boshlanadi. Konsert dasturimizda ajoyib siz sevgan estrada yulduzlari Anvar G'aniyev, Sevaman ko'zlaringni, ah, sevaman so'zlaringni, ah, sevaman jonim seni, seni. Aziza Niyozmetova, Aldab yorni yor qilish yo'llari bizniki emas. Adashib yurmang akam, bu ko'cha sizniki emas. Sharof Muqimov, Bir ko'rdim-u aqlimni oldi. Va Borya Sanjar Shodiyev. Odam bo'lsa gayni ko'rsa yotaydi bo'ladi emish. Va sirli mehmonlarimiz, kutib qoling. Adresi esa Anvar G'aniyevda eshitamiz. Marhamat. Yoki Aziza Niyozmetova. Konsertimiz Sankt-Peterburg shahrining Pirogovskaya набережная ko'chasining 5-xonadonida bo'lib o'tadi. Ya'ni metroning Lenin maydoni stansiyasida. Barcha azizlarimizni kutib qolamiz. Konsertda ko'rishguncha. Yozdimikin ish qilib? Yozdim. Ha, Yozilgan ekan.